Masjid yonidagi taksilarimiz oldiga keldik. Birinchisimi? Hozir ko'ramiz, obuna bosganlarmi yo'qmi? Gap yo'q. Obuna bosgan ekan. Endi va'daga vafo qilgan holda bolalar. Mana ikkita 100, hozir ikkita 100 ham qo'yaman va o'yinni ko'ramiz. Shartlari qanaqa bo'ladi buni? Shartlari shunaqa, Boka Bekka obuna bosib qo'yinglar, xo'pmi? Xo'p, ayting necha? 26! 26. Birdan 75 bo'lsa 80 gacha. 40 qolarsan. 1 2 19 20 20 do'st ketdi. 39 40. Okey, 20 ming. Gap yo'q mana. Bular ham obuna bosgan, o'shaning uchun obunani bosib qo'ygan bo'lishinglar shart. O'sha 20 tali joyda turaversang iloji. Qani, ayting necha? 32. 1 2 3 4 5 6 7 8 18 19 20 21 32. Joninglar sog' bo'lsin. Obuna bosganman deyishyapti, lekin mani feyklarimga obuna bosgan manimcha. O'shaning uchun qaranglar. Boka.bek. Tushundinglar, obuna bosmagan ekan, mana bosib qo'ydik. Xudo xolasa Marksga boramiz. Endi yana qayerga borishimizni, qaysi maktabga borishimizni bemalol yozishinglar mumkin. Ko'rdinglar, endi yutish imkoniyati ko'p. 100 dollarlikdan ikkita qo'shilgan va undan tashqari katta yangiligimiz bor. 1 yillik vaucher qo'shiladi yaqinda. Ko'rasizlar.